Assalomu alaykum, muhtaram O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari Oliy bosh qo'mondoni Shavkat Muramonovich. Men nafaqadagi harbiy xizmatchi Abdullayev Alijon Ibrahimovich bo'laman. Biz bir hafta oldin sizga ijtimoiy tarmoqlar orqali va kanallar orqali murojaat qilishga majbur bo'ldik. Nega majbur bo'lganligimizning sababi biz 2 yil mobaynida juda ko'p joylarga murojaat qildik. Murojaatimizdan maqsad biz shu xizmatimiz davomida bizga berilgan xizmat uylaridan nafaqaxo'rlarni chiqarib yuborilayotganligi haqida murojaat qildik. Hurmatli Shavkat Muramonovich, biz yuqoridagi hali o'tgan safar ta'kidlab o'tdik, 9 nafar harbiy xizmatchi va uni ichida marhum harbiy xizmatchilar ham bor. Hurmatli Shavkat Muramonovich, biz tomonidan sizning qaroringiz va hamma siyosatingizni biz qo'llab-quvvatlaymiz. Lekin mutasaddi yuqorida turgan rahbarlar, boshliqlar, sizga qilingan murojaatlarimiz, xalq qabulxonasi va O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Oripovga qilgan murojaatlarimiz hech qaysi samarasiz bo'lib qolib ketganligini ta'kidlab o'tdik. Hurmatli Shavkat Muramonovich, men xizmatim davomida 20 yil xizmat qildim. Va xizmat uyi bilan ta'minlandi. Va hamma imtiyozlarga ega nafaqaga chiqqanligimni ta'kidlab o'tmoqchiman. Siz o'zingizni buyruq va farmonlaringizda va'da berdingiz. Meni o'g'illarim, meni farzandlarim ona vatanga faqatgina xizmat qilgin, ona vatanni himoya qilgin. Qolgan hamma shart-sharoitlarni men senga yaratib beraman deb va'da qildingiz. Ushbu buyruqlaringiz asosida yuqoridagi barcha mutasaddilarga murojaat qildik. Lekin hech qanaqa foydasiz bo'lganligi. Biz qo'riqlagan inshoat O'zbekiston Respublikasi metallurgiya kombinatini xususiy bo'lgan. Bu chet eldan kelgan investor tomonidan bu zavod sotib olingan. Buning hamma mol-mulki, hattoki 2001-yil sotib olingan uylar ham uni nomidaligini va uni xohish irodasi bilan berilishligini, hattoki O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarida nafaqaga chiqqan harbiy xizmatchilarni itdek ko'chaga quvib chiqarish bo'yicha sudga murojaat qilishgan. Men farzandlarimni oldida, ona vatanimni oldida nima degan odam bo'laman? Hurmatli Shavkat Muramonovich, bu achchiq gaplarni gapirishga majbur bo'ldim. Menimcha bu narsani siz hali eshitmagansiz. Agar ishsiz o'z farzandlaringiz va o'z harbiy xizmatchilaringizni siz ko'chada qoldirmaysiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Buyragimni sotaman. Ijtimoiy tarmoqlarda inson a'zosi ochiqchasiga sotuvga qo'yildi. Ijtimoiy tarmoqda bir necha fuqaro ichki ishlar bo'limi xodimlariga qarshilik ko'rsatmoqda. Sarlavha asosida tarqalgan xabar yuzasidan ma'lumot berildi. 2020-yilning 31-dekabr kunidan 2021-yilning 1-yanvar kuniga o'tar kechasi soat 4lar atrofida Toshkent shahar Chilonzor tumani Muqimiy ko'chasida Matiz rusumli avtomobil haydovchisi yo'l patrul xizmat xodimining to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan harakatlangan. Chilonzor tumani qator Tol ko'chasida haydovchi boshqaruvni yo'qotgan va avtomobil beton to'siq ustiga chiqib to'xtagan. Avtomashinada bo'lgan 4 nafar fuqaro hodisa joyiga yetib kelgan ichki ishlar bo'limi, yo'l patrul xizmati, patrul post xizmat xodimlarining qonuniy talablarini bajarmasdan o'tkir tig'li jismlar bilan qarshilik ko'rsatgan. Fuqarolardan bir nafar ushlanib, tuman ichki ishlar bo'limiga olib kelingan. Qolgan 3 nafar fuqaro hodisa joyidan yashiringan. Hozirda barcha fuqarolar shaxsiga aniqlik kiritilib, hodisa yuzasidan Chilonzor tuman prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismiga band tartibida jinoyat ishi qo'zg'atilgan va dastlabki tergov harakatlari olib borilyapti. Turkiyada Boeing 777 avialayneri qushlar to'dasi bilan to'qnashdi. Mazkur samolyot Olmaota shahriga yo'l olgan edi. Biroq favqulodda holatdan so'ng parvoz boshlangan aeroportga qayta qo'ndi. Layner ko'zdan kechirilganda uning old tumshuq tomoni va havo bosim uskunasi zarar ko'rganligi aniqlangan. Dubaylik shifokor ushbu rasmni ijtimoiy tarmoqqa joyladi va shunday izoh qoldirdi.
Bu barchamiz belgidir. Tez orada niqoblarimizni yechamiz. Bu rasm ijtimoiy tarmoqlarda tez mashhurlikka erishdi va 2020-yilning eng yaxshi surati deya e'tirof etilmoqda. Bugundan boshlab ID-kartalarni berish boshlanadi. 2011-yilgi namunadagi biometrik pasportlarni ID-kartalarga almashtirish jarayoni 2021-yil 4-yanvardan boshlanadi. Buning barcha texnik imkoniyatlari shay holatga keltirilgan. Uning narxi bazaviy hisoblash miqdorining 89% ni, ya'ni 198470 so'mni tashkil etadi. ID kartalari zarur hujjatlar va ma'lumotlar qabul qilib olinganidan so'ng 1 ish kuni mobaynida rasmiylashtirib beriladi. ID kartalar 2 bosqichda beriladi. 2021-yil 1-yanvardan 2022-yil 31-dekabrga qadar davom etadigan 1-chi bosqichda ixtiyoriylik asosida 16 yoshga to'lganda hamda qonunchilikda ko'zda tutilgan boshqa sabablarga ko'ra ID kartalar beriladi. 2023-yil 1-yanvardan 2030-yil 31-dekabr oralig'ida ID kartalar fuqarolarga majburiy tartibda almashtiriladi. O'zbekiston fuqarosining 2011-yil namunadagi biometrik pasporti 2031-yil 1-yanvardan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. Isroil Eron tomonidan bo'ladigan hujumga tayyorlanyapti. Isroil armiyasi Iroq va Yamandagi Eron qo'llab-quvvatlayotgan jangarilar tomonidan uyushtirilishi mumkin bo'lgan hujumga tayyorlanmoqda. Aniqlik kiritilishicha, Isroil mudofa armiyasining yuqori martabali vakillari o'tgan haftada mamlakatga raketa va dronlar yordamida hujum qilish imkoniyatlarini ko'rib chiqqan. Iroq jangarilari yoki Yaman husitlari yahudiylar davlatiga hujum qilishi mumkinligi ta'kidlanyapti. Isroil qurolli kuchlari bosh shtabi boshlig'i Aviv Kahavi yadroshunos olim Muhsin Faxrizoda o'limida rasmiy Tel-Avivni ayblayotgan Eron nogohlantirgan. Kohavi Eron yoki uning radikal tarafdorlari tomonidan bo'ladigan har qanday hujumga jiddiy javob qaytarilishini aytgan. Eslatib o'tamiz, o'tgan yilning 27-noyabr kuni Eron yadro dasturi mualliflaridan biri bo'lgan yadroshunos olim Muhsin Faxrizoda mamlakat poytaxti yaqinidagi absart aholi punktida terrorchilar hujumi qurboni bo'lgan. Eron tashqi ishlar vaziri Muhammad Javod Zarif Isroilning yadrochi olim qotilligiga aloqadorligini e'lon qilib, xalqaro hamjamiyatni, xususan Yevropa ittifoqini ikki tomonlama standartlar siyosatiga barham berishga va davlat terrorizmi harakatini qoralashga chaqirdi. Eronda olimning o'limi munosabati bilan 40 kunlik motam e'lon qilindi. Eron parlamenti esa mamlakatning yadro faoliyatini tiklash bo'yicha loyihaning umumiy qoidalarini ma'qulladi. Shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Eronda mamlakatning yadro dasturi rahbarlaridan biri bo'lgan fizik Muhsin Faxrizodaning o'ldirilishi munosabati bilan dunyo mamlakatlariga murojaat qilib ehtiyotkor bo'lishga chaqirgan. Olim masofadan boshqariladigan quroldan o'ldirilgani haqida ham fikrlar bildirildi. Ya'ni hujum vaqtida qotillik ijrochilaridan hech kim bo'lmagan.